Ko'rgazma ikki chodirda tashkil qilingan. Bugun kutilmaganidan ham ko'proq mardum O'zbekistondan keltirilgan mahsulotlarga xaridor bo'lganini ko'rish mumkin. Ulardan biri Firishta xonim. Men ko'proq qimmatdan ko'proq samimiyatlarni O'zbekistonda xalqidan ko'ryapman. Qimmatlar yaxshi, munosib. O'shaga bular o'sha narx tavlidotga qilgangan mayandi. Mayan. Sizga nimalar yoqib qoldi? Menga abreshimi matolaridan yoqib qolgan. Ko'rgazmaga oziq-ovqatdan tortib, kiyim-kechak, uy-ro'zg'or buyumlari hamda avto texnik mashinalar ham qo'yilgan. Ko'plar bu yerga oilaviy bo'lib kelishgan. Boshqa chet ellardan ko'ra O'zbekiston bizlarga eng yaqin qo'shnamiz bo'ladi va o'z ishlab chiqarayotgan mahsulotlarni Afg'onistonga kirib sotishlari mumkin. Va xohlaymanki, Afg'oniston ham O'zbekistonda borib, shunaqa bizlarni o'z kiyimlarimizni namoyishga qo'ysa juda xursand bo'laman. Bu yerda o'zbekistonlik aksar tojirlar Afg'oniston matolari yo mahsulotlari haqida yaxshi ma'lumotga ega emaslar. Ammo ular qiziqishadiki, bu yerdan mahsulotlarni olib ketsa, lekin aytilishicha Toshkentda, ya'ni O'zbekistonda ham aynan Afg'oniston mahsulotlari uchun ko'rgazma ochilishi mumkin. O'zbekistonda ham Afg'oniston Made in Afghanistan nomi bilan ko'rgazma qilishmoqchi. O'shanda biz mahsulotlarni Afg'oniston mahsulotlarini ko'rib, ko'p kunlar shartnoma qilish niyatimiz bor, chunki Afg'onistonda asosiy mahsulotlardan, masalan, quritilgan meva va un tabiiy soqlarni qilingan. Men O'zbekistonning tabiiy soqini ko'rganman, O'zbekistonda sotib olganman Afg'oniston tabiiy soqini va shunga o'xshagan mahsulotlarni biz tanib olamiz. Ko'rgazma yetti yakun topishi aytiladi. Ammo har ikki tomon ham ushbu tadbir O'zbekiston bilan o'zaro savdo aloqalarini rivojlantirish yo'lida tashlangan muhim qadam ekaniga umid qilmoqda. Hayot Shayboy, BBC, Mazori Sharif.